Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan normal soil, ya'ni tuproqning pH-ini, ishqoriyligini tushirish uchun qo'llaniladigan suyuq kompleks o'g'it to'g'risida gaplashamiz. Normal soil ishqorni, ya'ni pH-ni tushiruvchi o'g'it. Tuproqdagi tuzlarga qarshi va suvlardagi tuzlarga qarshi ishqorni tushiruvchi o'g'it hisoblanadi. Sig'iba 5 litr. Tarkibi azot 20%, machevina 20%. Afzalliklari shundan iboratki, tuproqdagi sho'rlanishni pasaytiradi va suvdagi sho'rlanishni pasaytiradi. Tuproqdagi ishqorni normallashtiradi. Tomchilab sug'orish shlankalarining ichini tozalaydi, ya'ni tiqilish, to'planish hollarida. Yerda mavjud makro va mikro elementlarning o'simlikka oson singishiga yordam beradi. Tuproqni normallashtiradi, yumshatadi. Bu o'g'itni qo'llagandan so'ng yerning hosildorlik darajasi yaxshilanadi. Issiqxona va bog'larda ari changlatish davrida qo'llasa ham bo'ladi. Arilarga ziyon yo'q. Eslatma o'rnida shuni aytamizki, o'simliklarni himoya qilish vositalari, ya'ni pestitsidlar ishlatilganda suvning ishqori, ya'ni pH-i baland bo'lsa, ushbu o'g'itni 10 litr suvga 15 gram qo'shib sepilsa, suvning ishqorini, pH-ini pasaytirib, dorining samarasi yaxshilanadi. Qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldiring. Biz bilan qoling.